Meteorologlar Ahrorbek tomonidan tayyorlandi. Albatta siz bu yerda barcha bizning videolarimizni ko'rishingiz mumkin. Va albatta kanalimizga obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Salom do'stlar. Bugun biz sizlar bilan Ryanair bilan ishlashni o'rganamiz. Albatta ko'pchilik saytlar bor. Ishlasangiz pul olmaysiz, lekin biz ko'rsatib o'tadigan pul ishlash usullari haqiqiy sinalgan. Albatta tez orada o'zimni natijalarimni ham sizlar ko'rsataman. Albatta birinchi navbatda brauzer kirishimiz kerak bo'ladi. Men saytni adresini videoning tagiga tashlayman. Kirib ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Birinchi navbatda o'zimizni pochta adresimizni kiritamiz. Chatnimasamiz. So'ngra ular bizni pochtamizga ro'yxatdan o'tish adresini jo'natadi. Pochtaga kiramiz. Pochtani abonement qilishimiz kerak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, pochtamizga xabar keldi. Bunga kiramiz. Bu yerda bizni login parolimizni beradi. Buni terib Close programmasini yuklab olish uchun kirishimiz kerak bo'ladi. Birinchi navbatda Play Market kiramiz. Va bu yerga Globus deb yozishimiz kerak bo'ladi. Mana shu programmani yuklab olasiz. Va so'ngra открыть tugmasini bosamiz. Bu yerga pochtamiz va keyingisiga parolni kiritamiz. O'zimizni login parolimizni ko'rib qilib olamiz. Albatta birinchi navbatda bizimizni profilimizni faollashtirishimiz kerak bo'ladi. Bir marta aktivat EYT tugmasini bosamiz. Browserga kiramiz. Mana bizni ro'yxatdan o'tganimizni tabriklamoqda. Endi esa biz Globus programmasiga kiramiz. Birinchi qatorga pochtamizni kiritamiz. Ikkinchi qatorga parolni yozishimiz kerak bo'ladi. So'ngra pastdagi VIT tugmasini bosamiz.
tekshirmoqda hozir. Mana ko'rib o'tganingizdek, biz ro'yxatdan o'tib oldik. Endi razreshit tugmasini bosamiz. Va bu yerda razreshit berishimiz kerak. Razreshitni yopamiz. Va ortga qaytamiz. Endi bu yerdan qanday pul ishlasak bo'ladi? Ya'ni bizga reklama jo'natadi. Reklamani ko'rganimizga pul beradi. Albatta, internetingiz yopiq bo'lishi kerak. Men sizni bu programma bilan tanishtirib o'taman. Mana bu yerga kiramiz. Mana bu yerda finansi, ya'ni bu yerda bizni pulimizni ko'rsatib turadi. Mana bu yuqorida balans deb yozilganda, bu yerda abonement qilishingiz mumkin. Va pastda pulni o'tkazib olishimiz mumkin bo'lgan tizimlarni ko'rsatadi. Ya'ni bank kartasiga o'tkazib olishimiz mumkin va WebMoney kashyogimizga va PayPal va telefonga faqat Rossiyadagi telefon raqamlariga o'tkazib olish mumkin. Keyingi qismga o'tamiz. Galereyaga kirishimiz mumkin. Bu yerda esa biz ko'rgan o'sha suratlar joylashadi. Hozir kutamiz. Mumkin biror reklama kelsa men sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana reklama kelgan. Yes reklama nusxasiga bosamiz. Va bu yerda esa mana bu snachok nusxasiga bosamiz. Ko'rib turganingizdek reklama yo'qoldi. Qaytib shu programmaga kiramiz. Va finansiyaga kiramiz. Va abonement tugmasini bosamiz. Ya'ni bir necha soniyalardan so'ng yuzi abonent bo'lib bizga sent berish boshlaydi. Bu programmada biz dollar kursini ishlaymiz. Va bu yerda ikkinchi nastroykasi bilan ham tanishtirib o'taman. Bu yerga kirasiz, nastroyka bo'limini tanlaysiz. Mana bu yerdagi o'zingizga kerak bo'lgan qaysi tilni yaxshi bilsangiz shu yerdan tanlab o'zgartirishingiz mumkin. Agar reklama ovozlarni ham sozlab olishingiz mumkin, vibratsiyani ham yaxshingiz mumkin va boshqa funksiyalar mavjud. Men shu saytni adresini video ortiga tashlab qo'yaman. Albatta kirib ro'yxatdan o'ting, siz ham pul ishlang. Albatta video roligimiz sizga yoqqan bo'lsa kanalimizga obuna bo'lishni unutmang va like ni bosing. Qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz, bizning yangi chiqayotgan videolarimiz to'g'risida sizga xabar berib turadi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling.